Boltasini ham tushib. Birinchi sovg'aga o'ynaymiz. Tortadi endi. Mana endi mana shu Torting endi. siz torting. Ha, mana baxt. Bitta olasiz, ikkita olmang. Bitta olasiz. Xohlaganingizni oling. Ana. O'zim chiqay. Endi nasib. Nasib, nasib. Nasibda qarang. Nasib. Qarang, biz ham bormiz, xudo xohlasa, biz ham chiqib qolaylik. Mana, Monetga sekin o'tib olasizlarmi? Ehtiyotkorlik bilan ochyapman. Mana hech qanaqa bizda nima yo'q. O nomerlar chiroyli ekan lekin. Nechi ekan? Oybek Maniki ham 669 da. 666 Nechili ekan? 90 90lik 666 60 00. 60 00. Mana Oybek. ko'rib olinglar, tomoshabinlarga ham ko'rsatib qo'y, yana o'zimiz. Men o'zim gaplashib. Mana gaplashasizmi o'zingiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Farg'ona shopdan telefon qilyapti sizga. Siz yutuq yutib oldingiz. Faqat bitta gapir. Assalomu alaykum. Sizni Farg'ona shop do'konidan bezovta qilayotgandik. Oybek. Siz cho'kir yutib oldingiz. Aka, tabriklayman. Men o'zim tanlab berdim. O, ana u. Tabriklaymiz, ko'ravering. Bering. Bering Aka, akaga. sovg'angizni bemalol kelib olib ketishingiz mumkin. Narsa oluvdingizmi Fergana shop do'konidan? Qaysi edi u? Zubnoyni oldidagi Fergana shop do'konimiz bor-ku. Onasini ham tushib. Sizga chiqib turibdi-da. Mani sotuvchiga ham aytuvdimda, manga chiqmasa kerak, nomerim bir allambaloda. Shuni aytdim o'zim ham, juda chiroyli raqamga chiqdi-yu deb o'zimiz ham hayron bo'ldik. Bemalol chopper kelib olib ketishingiz mumkin. Tekinga mana sovg'a sizga beriladi, xudo xohlasa. Rahmat. Sog' bo'ling aka. Mana. Qoyil. Aka ham.